Assalomu alaykum. Efirda parlament hayoti ko'rsatuvi. Ma'lumki, keyingi yillarda mamlakatimizda juda katta islohotlar amalga oshirilyapti. Xalqimiz, yurtimiz hayoti uchun muhim bo'lgan huquqiy hujjatlar, qonunlar qabul qilinyapti. Bugun ko'rsatuvimizga Oliy Majlis Senati a'zosi, Senatning axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi raisining o'rinbosari Farhodjon Boqiyevni taklif qilganmiz. Farhodjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbari parlamentga yo'llagan murojaatnomasida mana shu parlament a'zolarining oldiga juda katta masalalarni, juda katta vazifalarni belgilab bergan edilar. Bugun kunda ana shu vazifalarning ijrosi qanday bo'lyapti? Qanday izohlaysiz? Davlatimiz rahbari tomonidan Oliy Majlisga, xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida bir qator davlat strukturalari bilan birgalikda parlamentning oldiga ham muhim bir ustuvor vazifalarni qo'ygandi. Bugun o'sha jamiyatimizda olib borilayotgan islohotlar, bugungi taraqqiyotni rivojlanishni bugungi bosqichida aynan o'sha bugungi qonunchilikni takomillashtirilishda va ayni bir paytda amalga oshirayotgan islohotlarni natijadorligi nuqtai nazaridan parlament nazoratini, ta'sirli parlament nazoratini o'rnatish borasida bir qator vazifalar berilgandi. Bugun aynan o'sha Senat o'zini bugungi faoliyatida davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan o'sha vazifalarni amalga oshirishda umuman xalq vakilligi sifatida ham o'sha hududlar manfaatini himoya qilish nuqtai nazaridan ham bugun qabul qilinayotgan qonunlar, qabul qilinayotgan qarorlar, demak o'z navbatida ularni natijadorligi, ertaga xalqimizni hayotida qanday bir yengilliklarni vujudga kelishidagi bir asosiy bir jihatlar bilan to'xtalayotganligi ham muhim ahamiyatga ega. Jumladan mana shu Senat faoliyatida qanday yangilik va o'zgarishlar bo'ldi? Deyarli Senat har oyda o'zining yalpi majlislarini o'tkazib boryapti. Mana shu har yalpi majlis o'tgandan keyin o'sha Senatda doimiy asosda ishlovchi senatorlar, hududlarda faoliyat yuritgan senatorlar bilan birgalikda, demak, qabul qilingan, ma'qullangan qonunlar, qabul qilingan qarorlarni, demak, xalqimizga keng targ'ib qilish borasida joylarga, demak, hududlarga chiqish amaliyoti to'liq yo'lga qo'yilganligi, hududlarga chiqish bilan birgalikda, demak, bugun amalda bo'lgan qonunlarni ham bevosita ijrosi monitoring qilib borish natijasida ham ko'plab, demak, yangi yutuqlarga va qolaversa ko'plab muammolarga masalalarni parlament so'roviga aylanishiga ham demak bugun o'zini asos vazifasini o'tayapti. Ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida ko'tarilgan masalalar ham Senatni tegishli tartibida, demak, qo'mitalar tomonidan muhokama qilib borilyapti. Hatto ijtimoiy tarmoqlarda chiqqan rezonans bergan masalalarga ham Senatni qo'mitalari zudlik bilan, tezkorlik bilan o'zini munosabatini bildiryapti va bunga parlament nazoratini amalga oshiryapti. 17-chi yalpi majlisida keng xalqimizda ham jamoatchiligimizda ham xabari bor. Mana Davlat ekologiya qo'mitasi raisini axboroti eshitildi. Demak, davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxt va butalarni kesilishiga qarshi o'rnatilgan, demak, moratoriy nuqtai nazaridan amalga oshirilgan ishlar bo'yicha axboroti eshitildi. Bu ham nimadan kelib chiqdi? Demak, o'z navbatida xalqimizni uchrayotgan keskin e'tirozlarga sabab bo'lgan mazkur holat bugun xalqimiz tomonidan ham bu ushbu holatni, demak, ommaviy axborot vositalarida ham keskin e'tirozlarga sabab bo'lganligi mana Senatni o'sha tarkibidagi aynan axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi mazkur masalani Senatning yalpi majlisiga olib chiqdi. Buni xalqimiz ham kuzatdi. Bugun mana shu sohada ham, demak, tizimli muammolar borligi ham, demak, ochiqlandi va Senatni o'zining tegishli qarori bilan Vazirlar Mahkamasiga ham topshiriqlar ketdi. Demak, bugun davlat o'rmon fondiga kirmaydigan daraxt va butalarni, demak, bugun yashillikni, bioxilma-xillikni asrab qolish borasida Davlat ekologiya qo'mitasining mutlaq vakolatini kuchaytirish borasida bugun o'sha daraxtlarni kesishga, ularni butalashga bo'lgan vakolatli organ tomonidan ruxsatnoma berish masalasini mutlaq vakolatni Davlat ekologiya qo'mitasiga o'tkazish masalasidagi topshiriqlari mana Vazirlar Mahkamasiga chiqarildi. Hozir o'zingiz aytganday, o'sha axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalar qo'mitasi tashkil etildi. Nima sababdan va buni oldiga qanday yangi vazifalar qo'yildi? Demak, Senatni tarkibida bugun jami 10 ta qo'mita, demak, faoliyat yuritadi. Demak, Senatni 16-chi yalpi majlisida Senat tarkibida 10-chi qo'mita mana shu axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi tashkil etildi. Avvalo, mazkur qo'mitani tashkil etishdan maqsad nima? Agar mana shu savolni mazmunidan javob beradigan bo'lsak, bugun jamiyatda, bugun davlatimizda, bugungi rivojlanish bosqichida amalga oshirilayotgan islohotlar va eng muhimi bugun davlatimiz rahbari tomonidan
kun tartibini birinchi masalasiga aylantirilgan bugun ochiqlik, oshkoralik siyosatini amalga oshirilayotganligi, bugun amalga oshirayotgan islohotlarning natijadorligini keng jamoatchilik nazoratini o'rnatish borasidagi amalga oshirayotgan islohotlarni bir parlament nazorati sifatida tashkil etilishi va bugun jamiyatda amalga oshirilayotgan butun bir jarayonni bu deylik o'sha qonunlarni ishlashimi bugün o'sha vazirlik idora strukturalarining quyi bo'g'inlarining xalq bilan muloqoti jarayonimi va ayni bir paytda xalqni demak o'sha davlatning strukturalariga bo'lgan murojaatlari nuqtai nazardan demak mana shu jarayondagi butun bir jihatda keng jamoatchilik nazoratining o'rnatilishini va ayni bir paytda mana shu davlat strukturalarining xalqimizga demak ishchanlik nuqtai nazardan ochiqlik prinsipini to'liq doimiy monitoring qilish nuqtai nazaridan tashkil etilgan. Bugun qo'mita 16-chi yalpi majlisda tashkil etilgan bo'lsa, yuqorida ham aytib o'tdim, 17-chi yalpi majlisga birinchi masalani olib chiqdi. Demak, o'sha daha qisqa paytda bu albatta qo'mitaning tarkibida ekspertlar guruhi ham shakllantirilgan. O'sha bugun keng jamoatchilikda, o'sha ommaviy axborot vositalarida o'zini o'rniga ega bo'lgan o'zini so'ziga ega bo'lgan o'sha kuchli jurnalistlarimizdan va bugun ijtimoiy tarmoqlarda o'sha internet nashrlarida o'zini bir katta auditoriyasiga ega bo'lgan blogerlardan, yuristlardan tashkil etgan mana shu ekspert guruhi bilan demak doimiy faoliyat munosabati muloqotda amalga oshirish bilan mana shu natijadorlikka erishish mana sekin-sekin boshlandi. Mana hozir ayni bir paytda qo'mitamiz tomonidan davlat o'sha kadastr agentligining faoliyati to'liq tahlil qilinib, mana natijadorligi Senatni yalpi majlisida muhokama qilindi. Bu muammolar qayerdan kelib chiqyapti degan savol albatta. Demak, bu ham bugun xalqimiz o'sha kadastr bilan, yer munosabatlari bilan bog'liq bo'lgan holatlarda uchrayotgan demak qiyinchiliklari. Bugun umuman o'sha davlatimizda rahbari tomonidan belgilab berilgan bugungi o'sha yer munosabatlari borasidagi chiqargan qaror va farmonlari, bugun yerga oid, kadastrga oid qabul qilingan qonunlar va mana shu jarayonlarning hammasini muvofiqlashuvi, demak, o'sha faoliyatni tartibga soluvchi me'yoriy hujjatlarni ishlash darajasi demak to'liq monitoring qilindi. Afsuski, mazkur sohada ham ma'lum bir muammo, tizimli muammolar borligi ham bugun kun tartibiga chiqdi. Mana qo'mitamizda yaqin kundagi majlisida bu shu masalalar ham keng muhokama qilinadi. Senat faoliyatida bir yana bir yangilik bo'ldiki, bu ham bo'lsa, yalpi yig'ilishlar tez-tez muddatda bo'lyapti. Ilgari biz kuzatardikki, har chorakda bo'lardi. Shunga ham baribir 20 dan ortiq masala yoki 20 ga yaqin masalalar muhokama qilinardi. 10 ta yaqin qonunlar ma'qullanardi. Endi mana hozir qarangchi, 1-1.5 va 2 oyga yetar yetmasdan yalpi yig'ilishlar chaqirilyapti. Buni boisi nimada? Aytdingiz. Uni avvalgi chaqiriqda har chorakda bir marta bo'lardi. Shunday bo'lardi. Bilasizmi? Bugun hayot sur'atlari tezlashdi. Rivojlanish kuchaydi. O'zbekiston o'zini bugungi taraqqiyotida mana shu tezlikka kirdi. Katta qadamlarni tashladi. Demak, xohlaymizmi yo'qmi, bugun mana shu taraqqiyotni, mana shu qadamlarni rivojlanishida o'ziga xos huquqiy, normativ huquqiy hujjatlarini ham to'g'rilab olish kerak. To'g'rimi? Bugun dunyo O'zbekistonni e'tirof qilyapti. Bugun dunyo O'zbekiston bilan muloqot maydoniga kirib boryapti. Bu o'z navbatida bu muloqot maydonlari nima bilan tartibga solinadi? Demak, normativ qonunchilik bilan, huquqiy qonunchilik bilan tartibga solinadi. Bugungi rivojlanish, bugungi global dunyoni globallashuv manzarasi ochig'ini aytganda kutilmagan masalalarni bugun dunyoni oldiga qo'yapti. Jumladan mana shu olaylik, mana bitta misol tifasida qaraylik. Bugun dunyoni tashvishga solayotgan pandemiya. Kutilmagan muammolarni qo'y kun tartibiga kiritib boryapti. Demak, mazkur masalalarni yechish uchun albatta tezkorlik, bugun tezkorlik bilan normativ huquq hujjatlarini ko'rib chiqish va bugun mana davlatimiz rahbari tomonidan bir faoliyatini birinchi bosqichdan xalq bilan muloqotdan boshladilar. Yilga ham alohida shunday nom berdilar va bu jihatni o'zi demak, xalqimizda 25 yillar mobaynida hal qilinmagan tizimli muammolarning borligini kun tartibiga olib chiqdi. Ha, buni hal qilishimiz kerak. Bugun buning uchun demak
huquqiy normani joy-joyga qo'yish kerak. Buning uchun ma'lum bir qarorlarni o'zgartirish kerak. Mana shu nuqtai nazardan bugun hayot sur'atlarini ham tezlashgani, bugun o'ylaymanki, davrni, vaziyatni bir taqozosi, bir zaruriyati, obyektiv hodisa sifatida qarash kerak bunga. Birgina bittasi mana O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonun. Mana 2020 yilda yangi tahrirda qabul qilindi. Bu ham o'sha xalqimizning murojaatlaridan kelib chiqib bo'ldi. Mana davlatimiz rahbari Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida dastavval shunday deganlar. 1995 yilgacha 1 yanvargacha O'zbekistonga ko'chib kelib shu yerda fuqarolik bo'lmagan shaxs maqomida yashab kelayotganlarga, demak, fuqarolik berish masalasini qo'yganlar. Va bu tizimni davom ettiramiz deganlar va 2020 yilda mart oyida mazkur qonun ma'qullandi, aprelda demak kuchga kirdi. Qonun, mana shu qonunning kuchga kirishi bilan yangi tahrirda 6-chi moddasida alohida institutsional tizim kiritildi. O'sha yerda so'zma-so'z yozib qo'yildi 1995 yil 1 yanvargacha deb. Basharti u xohish bildirsa, o'tgan yili mana shu 29 dekabrda 2020 yilda davlatimiz rahbarining Oliy Majlis xalqimizga murojaatnomasida biz inson huquqlarini ta'minlash borasidagi ishlarimizni qat'iy davom ettiramiz dedilar va 2005 yil 1 yanvargacha va bundan buyon 15 yil O'zbekiston hududida muqim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga fuqarolik berish masalasini aytdilar. Bu yangi qonun bilan, demak, mana shu qonunga yana o'zgartirish va qo'shimchalar kiritdi. Bugun qonuniy kuchga kirdi. Endi buni tagida yotgan taqdir masalasini kelaylik. Mana qonunni xo'p qabul qildik. Lekin bu ertaga nima beradi? Mana Inobat opa ochiq aytish kerak. 1991 yildan 2007 yilgacha 482 nafar fuqaroligi bo'lmagan shaxsga fuqarolik berildi. 482 ta. 2007 yildan 2016 yilgacha bironta shaxsga berilmadi. Ha, O'zbekistonda bugun 100 mingga yaqin fuqarolik bo'lmagan shaxs edi. O'sha vaqt mana prezidentimizning mazkur tashabbusi, taklifi bugun nimaga olib keldi? Dastavval mana 50 mingga yaqin fuqarolik bo'lmagan shaxslarning taqdirida o'zgarish yasadi. Mana bu kechagi o'zgartirish, o'sha Oliy Majlisda 29 dekabrdagi murojaatidan keyin bu yana 20 ming fuqarolik bo'lmagan shaxsning hayotida o'zgarish yasaydi. Mana bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining bugungi pozitsiyasida, inson huquqlarini ta'minlash doirasidagi pozitsiyasiga ham to'g'ri keladi. Bugun mana shuning uchun bo'lsa kerak, bugun inson huquqlarini ta'minlash borasida O'zbekistonda olib borayotgan siyosatning ustuvorlashganida burish qarash mumkinmi? Yoki bo'lmasa mana shu davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Mehr 1, 2, 3, 4, 5 operatsiyalar o'tkazildi. Bu eng jangohlarning eng qaynoq nuqtalaridan diplomatik kuchli siyosiy iroda bilan o'sha yerdagi vatandoshlarimiz olib kelindi. Bugun shularni mazmunini, mohiyati Birlashgan Millatlar Tashkilotida aks sado berdi-ku. O'zbekiston 2020 yil 13 oktyabr kuni tarixda birinchi marta 1991 yildan shu kungacha a'zo bo'lmagandi Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga a'zo bo'ldi. 191 ta mamlakat, 169 mamlakat O'zbekiston uchun ovoz berdi. 88% ni tashkil etdi bu ovozlar. Bu nima degani? Bu 169 ta davlat O'zbekistondagi olib borilayotgan islohotlarni e'tirof etdi degani. Shunga qo'shildi degani. Mana mazmuni. Mana shuning mohiyatini, mohiyatda ham qarash mumkin bugungi hayot sur'atlarini tezlashayotgani, bugungi islohotlarni bir natijadorligini mohiyatini qarashimiz mumkin. Yana bir talab qo'yildiki, to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan qonunlarni qabul qilish, shunday emasmi? Juda to'g'ri. Bu ham juda muhim jihat. Mana shu deylik, o'sha fuqarolikni o'zidan kelib chiqaylik. Mana shu o'zida bugun davlatimiz rahbari tomonidan qo'yilgan asosiy masalalardan bittasi ilgari qanday edi? Ilgari bitta qonun qabul qilinardi, qonundan keyin bir unga yakin haligi qonun osti hujjatlari qabul qilinardi. Natijada nima bo'lardi? Natijada byurokratiya kuchayib ketardi. Kim qiynalardi buni orqasidan? Bundan o'sha xalq, o'sha o'zini muammosi bilan o'sha holatga duch kelganda qolgan byurokratik normativ huquqiy hujjatlar bilan, qonun osti hujjatlar bilan juda ko'p muammoli masalalar yuzaga kelardi. Bugun asosiy talab ham shu senatda. Bugun qonunlarni o'ta aniq, sifatli, hayotiy bo'lib ishlanish uchun o'ziga xos chig'iriqdan o'tib kelyapti bugun. Mana keng tomoshabinlarimiz ham biladi bu jarayonlarni. Bu demak, qonunchilik palatasiga qonun loyihasi bo'lib, qonunchilik tashabbusiga ega bo'lgan strukturalardan qonun loyihasi kirgandan keyin
qonunchilik palatasi ham mutlaqo yangi mexanizm bilan, yangi bir sifat bilan ishlayapti hozir. Ulardan o'tib, chig'riqlardan o'tib, undan keyin Oliy Majlis Senatiga keladi. Senatga kelgandan keyin u qonun yo ma'qullanadi, yo rad etiladi. Mana bugun o'sha Senat ham to'liq har bitta qonunni avvalo qo'mitada ko'rib chiqadi. Qo'mitadan keyin uni kengash orqali yalpi yig'ilishga tavsiya qiladi va mana shu yerda qo'mitaning xulosasi bilan Senatning qarorini qabul qiladi, yo ma'qullaydi yo uni rad etadi. Oliy Majlis faoliyatida juda kamdan-kam uchrardi-da o'sha qonunlarni rad etish. Mana keyingi paytda rad etilyapti, shunday emasmi? Ikkita nazarimda qonun rad etildi. O'zbekistonda bir faol fuqarosi umuman qonunchilik faoliyatini doim kuzatib borardi, televizor orqali, ommaviy axborot vositalari orqali kuzatib borardi. Ilgari deyarli quloqimizga yo eshitilardi, yo eshitilmasdi, qonun rad etilibdi degan bir so'z eshitilmasdi. Bugun Senat o'zining faoliyatida har bitta qonunni sinchiklab ko'radi. Uni hududlar manfaatidan ko'radi, oldin hududlarga yuboradi. Hududlarda har bitta Senatning qo'mitalarida mahalliy kengashlarda ham xuddi shunday doimiy komissiyalar faoliyat yurityapti hozir. Mana Senatda 10 ta qo'mita bo'lsa, hududlarda ham xuddi shunday 10 ga yaqin komissiya faoliyat yurityapti. Demak, o'sha komissiyalar bilan mahalliy kengashlarning deputatlarining ham fikrlari olinib, buni o'sha Senatning qo'mitasiga kelib tushgan qonunning mohiyati avvalo o'rganilyapti. Qanchalik darajada ertaga foyda beradi va mana shu jihatlardan qonun demak rad yoki ma'qullanishga tavsiya etiladi. Uzoqqa bormaylik, mana qurol to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish munosabati bilan demak qonun kelgandi. Mana shu qonun qonunchilik palatasidan o'tib kelgandan keyin to'liq qo'mitamizda tahlil qilindi, o'rganildi. Bugun o'sha sohani ekspertlari bilan munosabatga, muloqotga kirishildi. Muhokama bo'ldi, juda katta muhokamalarga sabab bo'ldi. O'sha biz kelib qonun kelib tushgandan keyin shaxsan o'zim o'sha ushbu qonun Senatga kelib tushdi. Mazkur qonunni faoliyati boshlandi qo'mitamizda o'rganish deb turib, ommaviy axborot vositalarida berganimizdan keyin ham Senatga ham o'sha sohada ichida yurgan o'sha deylik ichki ishlar tizimida ko'p yillar xizmat qilgan, bugun o'sha huquq tartibot idoralarining boshqa strukturalarida xizmat qilgan fuqarolarimiz tomonidan ham juda ko'plab takliflar, fikrlar keldi. Ularni ham takliflarni o'qib o'rganganimizda o'sha bugun o'sha kelib tushgan qonunda ayrim aks etmaganliklar ham ko'zimiz tushdi. Va natijada Senatning o'sha yalpi majlisida mazkur qonun rad etildi. Maqsad sifatli hayotiy qonunlarni qabul qilish. Bugun davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bugun xalqda o'sha kambag'allikdan olib chiqish, ularni bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan bu haqiqiy o'sha holatni bilish nuqtai nazaridan mana daftarlar tashkil qilingan, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari, bugun o'sha xonadon bilan, mahalla bilan ishlaydigan mahallabay, xonadonbay ishlash bir tizimi, tartiblari vujudga keldi. Bugun bu nima natija berdi? Demak, bugun O'zbekistonda haqiqiy bir vaziyatni aniq bir shunday bir ko'zguga aylantirdi, chiqardi va demak aniq bir maqsadli, demak investitsion loyihalarda, maqsadli rejalarni amalga oshirishda bir rejalarni belgilab olishda bir ko'zgu vazifasini o'tadigan bir jarayon bo'ldi. Farhodjon, tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Salomat bo'ling. Muhtaram yurtdoshlar, efirda parlament hayoti ko'rsatuvi bo'ldi. Bugun dasturimizga Oliy Majlis Senati a'zosi, Senatning axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasi raisining o'rinbosari Farhodjon Boqiyev ishtirok etdilar. Keyingi dasturlar orqali yana ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.